prezident shavkat mirziyoyev raisligida investitsiya va eksport sohalaridagi ishlar natijadorligi yil yakunigacha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi mamlakatimizda iqtisodiyot va infratuzilmani rivojlantirish dolzarb loyihalarni mablag' bilan ta'minlash maqsadida faol investitsiyaviy siyosat olib borilmoqda ikki ming o'n yettinchi yildan boshlab barcha manbalar hisobidan yetti yuz o'n olti trillion so'm ya'ni sakson uch milliard dollar yoki oldingi davrga nisbatan ikki barobardan ziyod investitsiyalar o'zlashtirilgan shundan qariyb yigirma yetti milliard dollarini xorijdan jalb qilingan mablag'lar tashkil etadi o'zlashtirilgan investitsiyalarning deyarli oltmish besh foizi sanoat va infratuzilma loyihalariga to'g'ri keladi natijada so'nggi to'rt yilda mamlakat yalpi ichki mahsuloti tarkibida sanoatning ulushi yigirma besh foizdan o'ttiz uch foizga sanoat mahsuloti ishlab chiqarish hajmi esa bir butun o'nda uch barobarga o'sgan yig'ilishda işte, investitsiyalarning natijadorligi chuqur tahlil qilindi har bir kelgan dollarni davlatimizga foydasi nima bo'lyapti qancha ish joyi yaratilyapti qancha raqobatbardosh mahsulot chiqaryapmiz degan savolga hammamiz javob topishimiz kerak har bir viloyat hokimi bugun aytib beradi oxirgi yillarda necha million dollar investitsiya kelgan korxonalarga o'zi sizlar borasizlarmi yo'qmi borsalaring mana ko'pi ellik foiz hajm bilan ishlayapti shularni hammasini joy joyiga qo'yish bo'yicha ularni hisob kitobi ularga ko'mak yordam aylanma mablag' bino gaz elektr energiya va hokazo hokazo muammolarni kimdir shug'ullanadimi yo u tadbirkor o'zi o'zi bilan qolib ketdimi yoki <laughs> tarmoq <laughs> o'zi o'zi bilan qolib ketdimi shuning uchun bugungi yig'ilishda ikkita muhim masala ya'ni iqtisodiyot rivojiga investitsiya va eksportni ko'paytirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar dastlabki natijalar va yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalarni tarmoq bo'yicha hudud bo'yicha muhokama qilishimiz kerak ikki ming o'n yettinchi yildan boshlab barcha manbalar hisobidan yetti yuz o'n olti trillion so'm yoki sakson uch milliard dollar oldingi davrga nisbatan ikki barobar ko'p investitsiya o'zlashtirildi shundan yigirma oltiyu o'nda sakkiz milliard dollarini xorijdan jalb qilingan mablag'lar tashkil etadi to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar o'nu o'nda olti milliard dollar davlat kafolati ostidagi loyihalar uchun sakkizu o'nda to'rt milliard dollar

yigirma besh foizdan o'ttiz uch foizgacha sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi esa biru o'nda uch barobarga o'sdi ushbu davrda qirq yetti mingdan ziyod yirik va o'rta kichik loyihalar ishga tushirilib olti yuz sakson mingdan ortiq doimiy yangi ish o'rinlari yaratildi shuningdek so'nggi to'rt yilda mahalliy sanoat qishloq xo'jaligi va servis sohasidagi loyihalar amalga oshirish uchun yuz trillion so'm o'n milliard dollar investitsiya yo'naltirildi aytish oson lekin mana shunday natijaga erishdik biz lekin ushbu investitsiyalarning barchasidan ham samarali foydalanyapti deb bo'lmaydi hisob kitob qilishimiz kerak har bir olib kelgan dollarimiz xalqimizga joylardagi hududga va tarmoqqa o'zini ijobiy natijasini berishi kerak xalqimiz yangilik kutyapti agar tumanlarda ham vaziyat o'zgargandadi qancha ishchi joyi bo'lardi qancha mahsulot eksport bo'lardi investitsiya bilan eksport bilan shug'ullanmagan hokimlarni kelajagi yo'q pastda agar iqtisodiy kompleks ishlaganda edi bu masalalar tezroq ijobiy hal bo'lardi bundan buyon tarmoq va hududlarga imtiyoz va preferensiya berilganda nafaqat investitsiya hajmi balki yangi ish o'rinlari tashkil etish ham asosiy mezon bo'ladi agar investitsiya bilan eksportni ko'paytirmas ekanmiz rivojlanish bo'lmaydi paxta bilan xalqni boqa olmadik xalqni bir ikki bo'lmadiku endi dunyoqarashni o'zgartirib viloyat hokimi hisob kitob joyiga qo'yadigan vaqt keldi hozir nimaga uyg'onmaysizlar prezidentimiz tarmoq va hudud rahbarlarining asosiy vazifasi investitsiyaviy faollikni kuchaytirish bilan birga ularning samaradorligini oshirish bo'lishi kerakligini ta'kidladi investitsiyalar va və tashqi savdo vazirligiga viloyat hokimlari bilan birga har bir tuman va shaharda sanoat bo'yicha ishga solinmagan imkoniyatlarni aniqlab manzilli investitsiya loyihalarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi bundan tashqari yurtimizdagi besh mingdan ziyod mebel korxonasidan bir ming besh yuztasi xonadonlarda joylashgan endi ularni sanoatlashtirish mahsulotlarni va ish o'rinlarini yanada ko'paytirish mumkin yig'ilishda bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish masalasiga ham e'tibor qaratildi oxirgi yillarda o'n bir mingta shunday korxona faoliyati tiklangani aytib o'tildi joriy yilda umumiy qiymati olti milliard besh yuz million dollarlik ikki yuz yigirma oltita yirik tarmoq va hududiy loyihalar ishga tushirilishi o'ttiz besh mingta yangi ish o'rni tashkil etilishi mo'ljallangan yig'ilishda ularning ijrosi ham ko'rib chiqildi muddatdan kechga loyihalar ko'rsatib o'tilib ularni o'z vaqtida ishga tushirish choralari belgilandi davlat tashqi qarzi ishtirokidagi loyihalar samaradorligini oshirish lozimligi alohida ta'kidlandi tenderlar ochiq oshkoraligini ta'minlash va loyihalarni maqbullashtirish orqali mablag'larni iqtisod qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi ma'lumki to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar iqtisodiyot rivojida muhim ahamiyat kasb etadi joriy yilda yetti yuz ellik oltita da loyiha doirasida yetti milliard yetti yuz million dollar miqdordagi to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kafolatlanmagan kreditlarni o'zlashtirish belgilangan davlatimiz rahbari bu mablag'larni tarmoq loyihalari va hududiy loyihalarga jalb qilish bo'yicha topshiriqlar berdi yig'ilishda eksport bo'yicha prognoz ko'rsatkichlarining bajarilish holati ham muhokama qilindi bu boradagi imkoniyatlarni to'liq ishga solish bozor konyukturasi tufayli yuzaga kelgan qoloqliklarni boshqa tarmoqlar va qo'shimcha mahsulotlar eksporti hisobiga qoplash muhimligi qayd etildi video selektorda bosh vazir o'rinbosarlari tarmoq rahbarlari va viloyat hokimlari so'nggi to'rt yilda jalb qilingan investitsiyalar samaradorligi hamda kelgusidagi istiqbolli yo'nalishlar bo'yicha axborot berdi